alaykum qadrli mijozlarimiz. Bugun sizlarga rosa kerak bo'lib turgan dehqonchiliklarda yig'ishtirib bo'lib turgan beda, makka, nimani bo'lsa o'rib turgan trimmer, kasilkalarimiz haqida bir ma'lumot beraman. Keyin uni yig'ishiga ham bir yig'ishni o'rgataman. Chiroyli qilib, chunki uzoqdagi dastavka qilib turgan bo'lsak, dastavkaga muammo tug'diryapti. Bu holatda yetib borishi juda qiyin-da, chunki mashinalar ham olib ketolmaydi bu holatda, qiynaladi. Chunki bu holatga keltirish deb ko'rsatib o'taman sizlarga, yig'ishni. Hozir bu holatlarimizni gap ketgan gaplarimni bir tezlashtirib Instagramda, lekin YouTube'da to'liq holati chiqadi, bir ko'rib olasizlar YouTube'da bemalol qiynalmasdan. Bunisi shu qattiq paya, makkalarda urgani ishlaydi. Ichida 3 ta navor chiqib turgan bo'lsa, bunisi gazollarda urgani, mayda o'tlarda urgani qancha asqotadi. Endi sizlarga 3 xil brendimiz bor: Artchrome, Sokol, keyin Brush firmamiz bor. Lekin hammasini ichida bir xil nabor chiqadi. Vaqtimiz tejash uchun sizlarga qo'ldan kelganicha yig'ishni ko'rsataman, qolgan ikkitasini olib turamiz. Ichida o'tlarda o'rib turgan jilkali nasatkasi chiqadi. Keyin shu qattiq narsalarni o'rgani keyin arralisi chiqadi. Bular ham o'ta sifatli. O'zimiz sotib turganlarimizda xuddi ko'p idishdan sotyapmiz, sotishda ham. Yelkaga ilgani. Bu piradasini qatirib olamiz. Yig'ishi kerak bo'lib turgan ichida hamma narsasi chiqadi. Atvertka, sevicha, kuluch, 10 kuluch, 8 kuluchgacha chiqadi. Boshqa kuluch ishlatish shart emas. Ichidagi kuluchlar hammasi o'z joyiga tushadi. Fotoni o'zlaring holatlarga qarab to'g'rilab olishlaringiz mumkin. Holatga qarab hozir biz ham to'g'rilaymiz. Yana bitta eslatma, agar chapaqaylar bo'lsa, o'rnini o'zgartirishlaringiz ham mumkin. Men faqat o'ng qo'llar uchun yig'yapman hozir. Agar chapaqaylar bo'lsa, buni bu tarafga o'tkazib qo'yasizlar, muammo yo'q. O'zlaring xo'tlaring holatlarga qarab o'zgartirasizlar buni. Bu narsa bu belbog'dagi belbog
surilib ketmasligi uchun hovutga qarab surib to'g'rilab olasizlar. Tayyor holatga keldi почти. Yelkaga ilib mana shu holatda ishlatiladi. O'raveradi. Xudo xolasa bunimizning narxini vodiy bo'ylab dastavkasi bilan 550 ming so'm qilib beramiz. Vohaga, vodiyga telefonda kelishilgan holatda berib yuboraveradi, muammosi yo'q. Keyin ko'pchilik buni nimaligini so'raydi. Endi bu Aptolli benzin quyilganligi uchun shunga qarab 1 litr Aptolga 500 gram yonsa 50 gram, 60 gram Aptol qo'shilishini hisobi shunga qarab quyiladi.